aynen mana shunday baland binolarni qurilish jarayonida xavfsizlik qoidalariga rioya qilinmasa ko'ngilsiz holatlar sodir bo'lishi aniq. Aynan mana shunday ko'ngilsiz holatlarni oldini olish maqsadida Narpay tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan ko'p qavatli binolarda profilaktika tadbiri o'tkazilmoqda. Mamlakatimizda yildan yilga ko'p qavatli binolar ko'payib, yurtimiz ko'rkiga ko'r qo'shilmoqda. Hozirgi kunda viloyatimizning ko'plab hududlarida ham baland qavatli binolar qurilayotganligini ko'rishimiz mumkin. Albatta, ushbu qurilish ishlari davomida quruvchilar tomonidan xavfsizlik qoidalariga rioya qilinmaslik, birgina parvolik yoki loqaytlik oqibatida turli ko'ngilsiz holatlar, favqulodda vaziyatlar sodir bo'lishi mumkin. Ana shunday holatlarni oldini olish maqsadida Samarqand viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan Narpay tumanidagi Elegant mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan barpo etilayotgan baland qavatli binolarda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlar va yong'inlarni oldini olish bo'yicha profilaktik targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Unda asosan quruvchilar bilan xavfsizlik qoidalariga amal qilish ish jarayonida maxsus kiyim boshlarda bo'lishi va baland binolarda ishlash jarayonida o'zlarining xavfsizligini ta'minlashi bo'yicha tushunchalar berib o'tildi. Shuningdek, qurilish jarayonlari loyiha hujjatlari asosida qurilayotganligi ko'zdan kechirilib, mas'ul xodimlarga tavsiyalar berildi.